67 500 dollarga Chilonzor 19-kvartal. 2 xona, 3 xona qilingan uyimizni обзор larini ko'rsatamiz. Ko'rib turgan xonanglar zalimiz. Ориентир imiz 101-maktab to'g'risidagi 51-дом. To'g'ridagi eshik podyezddan kirib kelish eshigimiz. Bu yerda hojatxonamiz joylashgan. Bunisi vannaxonamiz. Koridordan kirib kelganimizda chap qo'limizda спальник imiz joylashgan. Ko'rayotgan barcha mebel, texnika, jihozlar hammasi qoladi. O'ng qo'limizda zalimiz. Bu xonamiz bolajonlarimiz uchun детский xona. Navbatdagi xonamiz to'g'rida oshxonamiz joylashgan. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, pastda nomerlar qoldiramiz.